Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ni zamonaviy saodatlarda yashashlik baxtiga sazovor bo'lgan sahobai ikromlar, Peygamberimiz aleyhisselamning ta'limotini olgan u ulug' zotlar Rasulullohning izlaridan izma-iz yurib, xuddi shu ishni mahkam ushlagan edilar. Bir hikoyani, qissani keltiradilar. Makka-i Mukarramadan ma'lum mana hamma tarix, islom tarixini o'qib mana domlalarimiz doim mana shunday suhbatlarda, masjidlarda aytib turadilar. Peygamberimiz aleyhisselamga vahiy kelib tushib, 40 yoshlariga yetganlarda payg'ambar bo'ldilar. 13 yil Makkada istiqomat qildilar. O'zlari tug'ilib o'sgan shaharda 13 yil yashaganlaridan keyin Allohning buyrug'i bilan Madinai Munavvaraga ko'chadigan bo'ldilar, hijrat qiladigan bo'ldilar. Shu hijrat qilishlik buyrug'i kelganidan keyin taraddud, ya'ni tayyorgarlik boshlandi. Shunda sahobalar o'zlari maslahat qilishni boshlashdiki, Rasulullohni qanday olib ketamiz? Masofa uzoq. Hozirgini singari unaqa samolyot yo'q, mashina yo'q, poyiz yo'q. Undan tashqari yo'llarda hozirgini singari to'xtab bemalol dam oladigan sharoitlar ham yo'q. Soya salqin joy ham yo'q. Bilamizki, u Arabiston yurtlari sahrodan iborat. Qanday olib ketamiz? Ular Payg'ambarimiz alayhissalomga bo'lgan kamol muhabbatlaridan Rasulullohni ehtiyot qilishmoqchi. Qanday olib ketamiz? Nima qilamiz? Biri u deb ko'rishdi, biri hali zambilga o'xshagan narsaga solib ko'tarib ketamiz deyishdi. Birlari o'sha navbatma-navbat bir o'sha markabga biror bir otdir, tuyadir, o'shunaqaga mindirib olib ketamiz deb maslahat qilishyapti-da. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhu hech kimga indamadilar-da, to'g'ri bozorga borib, bozordagi eng qimmat tuyani sotib oldilar. Sahobalarning ichida Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhu'dan bir necha ming barobar badavlatlari bor edi. Bir necha ming barobar badavlatlari bor edi. Lekin Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhu'ning himmatiga ularning himmati yetmas edi. U zoti va barakotni davlati, moli ularnikichalik ko'p bo'lmasa-da, u zoti sharifning himmati baland edi. Chiqdilarda bozordagi eng qimmat degani tuyani savdolashmasdan oldilar. Nech pul? Falon, mana senga dedilar. Ya'ni borini berdilar. Bori imkoniyatini sarf qildilar. Olib kelib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oldilariga olib kelib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, siz mana shuni minib ketasiz" dedilar. Shunda maslahat qilishib turgan sahobalar bir-biriga u qilamizmi, bu qilamizmi, unda olib ketamizmi, bunda olib ketamizmi deb turgan sahobalar, ularning ichida aytib o'tganimizdek juda baquvvatlari bor edi. Hammalari hayron bo'lib qoldi. Qarang, Alloh senga qanday yaxshilik qilgan bo'lsa, seni ham yaxshilik qilgin deganini namunasi mana shu edi. Ba'zida ihson borasida gapirilganda unisi bilan maslahatlashib, bunisi bilan maslahatlashib, haligi muhtoj odam to yiqilib qolguncha kutamiz. Yo'q, yiqilib undan keyingi bizning ehsonimizni 10 barobar ustiga qilib bersak ham qaytib tikkalanmay qoladigan holatgacha olib borib qo'yamiz. Lekin o'sha vaqtning o'zida, o'sha zahotning o'zida qilib qolishlik o'ta katta baxt ekanda bu. Uni ham kim qila olar ekan? Himmati bor odam qilar ekan. Himmatni kim qilar ekan? Alloh himmat bersa qilar ekan. Alloh taolodan shuning uchun duo qilayotganimizda dunyo bergin, haloldan rizq bergin, ammo dunyoimdan baland himmat bergin deb duo qilishlikka bekarga o'rgatilmas ekan. Chunki insonni dunyosi bo'lsa-yu, himmati bo'lmasa, dunyoga muhabbatlik bo'lib qolsa, u ota-onasini ham tanimay qolar ekan. Aka-ukasini ham bilmay qolar ekan.